Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Allahumma salli ala sayidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nabiyina Muhammed. Aziz obunachilarim, barchangizga Allohda salom va salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohning xayr barokati bo'lsin. Azizlarim, barchangizni Telegram orqali ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman. Albatta, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringizni ajratib qo'yib borilayotgan videolarni qoldirmasdan ko'rib borayotganlaringiz uchun barchangizga tashakkur. Azizlarim, ushbu bugungi videomizda ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz hayotlari haqidagi qissalar to'plami kitobidan payg'ambarlik mavzusiga qisqacha ta'rif keltiramiz inshaalloh boshladik bo'lmasa bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlik vahiydan necha kunlar o'tgach, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga farishta Jabroil alayhissalom vahiy bo'lib kelgandan so'ng Alloh tomonidan Xudo payg'ambarga qarindoshlaringni yig'ib islomdan so'z och deb buyurdi. Muhammadning dini islom deb atalardi. Islom bo'ysunish ma'nosini bildirar. Xudoning irodasiga bo'ysunganlarni muslim deb atashardi. Muhammad 40 ga yaqin qarindoshlarini uyiga taklif etdi. Ular orasida amakilari Abu Lahab, Abu Tolib, Hamza va Abbos ham bor edi. Mehmonlar oldiga bir piyoladan sut va bir burdadan bug'doy noni qo'yib, o'zi ovqatga qo'l urishdan oldin Bismillahirrohmanirrohim deya boshladi. Lekin mehmonlar qanchalik yeb ichishmasin, non va sut kamaymaydi. Bu Abu Lahab bu holatdan Abu Lahab amakisi Abu Lahab qah-qah urib kuladi. Muhammad bizni sehru jodu qilyapti deydi u. So'ng mehmonlar tarqalishadi. Oradan bir necha kun o'tgach Muhammad ularni yana uyiga mehmonga chaqiradi. Bu gal u jiddiy turib, men sizlarga ilgari hech kimsa aytmagan ajoyib bir narsa aytmoqchiman. Agar dushman sizga hujum qilmoqchi desam, menga ishonasizlarmi? Dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Chunki barcha qavm-qarindoshlari, og'aynlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga, Muhammad payg'ambarimizga chin ko'ngildan haqiqatdan ishonishadi. Chunki payg'ambarimizning Al-Amin degan ismlari ham bo'ladi, ya'ni eng ishonchli degan ma'noni anglatadigan, ya'ni va'dasida, bergan so'zida, ahdida turadigan, ishonsa bo'ladigan, ishonchga eng loyiq degan ma'nodagi Al-Amin ismlari ham bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga. Ya'ni payg'ambarimiz ikkinchi marta qavmi qarindoshlarini uyiga mehmonga chaqirgan paytda jiddiy tarzda aytadi. Men sizlarga ilgari hech kimsa aytmagan ajoyib bir narsa aytmoqchiman. Agar dushman sizga hujum qilmoqchi desa, menga ishonasizlarmi? Dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz qavmi qarindoshlariga, amakilariga. Hozir bo'lganlar albatta ishonamiz. Chunki sen ilgari hech qachon yolg'on gapirmagansan, deb javob berishadi. Unda menga ishoninglar dedi payg'ambar. U ishoning kim? Ya'ni payg'ambarimiz aytadi qavm qarindoshlariga, ishoning kim? Alloh meni sizlarni to'g'ri yo'lga boshlash, uning muqaddas irodasi va qahru g'azabidan ogoh etish uchun yubordi. Musoga ergashgan Arondek menga kim ergashadi? Kim menga birodar, voris va xalifa bo'ladi? Deb aytadi payg'ambarimiz qavm qarindoshlariga. Hech kimsadan sado chiqmaydi. Yolg'iz yosh Ali o'rnidan turib dedi: "Yo Muhammad, men sizga ergashaman. Sizga ziyon yetkazganlarni qilichdan o'tkazaman. Men sizga madadkorman, yo Rasululloh." dedi. Ya'ni Ali hazratlari. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning Abu Tolib amakisining o'g'li Ali hazratlari bo'ladi. O'tirganlar bu so'zni eshitib qah-qah urib kulishib yuborishadi va Abu Tolibga kinoya qilishadi. Ya'ni Ali hazratining otalariga Abu Tolibga kinoya qilishadi. Siz endi o'g'lingiz Ali oldida bosh eging,
Negaki Muhammadga birodar va voris bo'ldi. Chindan ham Ali Muhammadga hamisha madadkor bo'lib, xavf-xatar daqiqalarda uning yonida turadi. Farishta Jabroil alayhissalom Muhammadga Quddusga qarab namoz o'qishni o'rgatadi. Bir kuni Abu Tolib ko'rsa, Ali Muhammadning orqasida o'tirib namoz o'qiyotgan ekan. Ali namozni tugatib deydi: "Men ishonamanki, olamda Alloh vohiddir va Muhammad uning rasulidir. Men u o'rgatgan yo'sinda taat ibodat qilaman", deydi Ali. Shunda Abu Tolib Muhammad payg'ambarimizga aytadi: "Sen o'rgatayotganing yangi dinmi?" deb so'raydi Abu Tolib Muhammaddan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz amakisiga: "Yo'q, yangi din emas. Bu Hazrat Ibrohim ta'limotining xuddi o'zi", deb javob beradi Muhammad. Abu Tolib Aliga o'girilib deydi: "O'g'lim, sen Muhammadga ergashib taat ibodat qilaver. Ishonchim komilki, Muhammad yomon yo'lga boshlamaydi seni." Ko'p o'tmay Muhammadning do'stlaridan bo'lmuş Abu Bakr ham islomni qabul qiladi. U Yamanga sayohat etgan edi. U yerda Ast qabilasidan chiqqan keksa bir donishmandga duch keladi. Donishmand unga Makkada paydo bo'lajak payg'ambar va uning bir yosh, bir keksa yordamchisi haqida so'zlaydi. Abu Bakr Makkaga qaytgach Muhammad bilan uchrashadi. Muhammad o'zining Rasululloh ekanini aytib, uni islomga qabul etishga undaydi. "So'zingga biror daliling bormi?" deb so'raydi undan Abu Bakr radhiyallohu anhu. Shunda Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Abu Bakrga shunday deydi: "Keksa donishmand bilan uchrashganingda u men to'g'rimda senga so'zlamadimi?" deydi. Bu gaplarni eshitgan Abu Bakr hayron qoladi va payg'ambarimizga iymon keltiradi. Azizlarim, payg'ambarlik to'g'risidagi qisqacha mavzumizga ta'rif shu joyda o'z yakunini topdi. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizga Allohga salom va salomatligi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.